Assalomu alaykum, Xorazm Hayot obunachilari. Mana bugun Toprakqal'a tumani Drujba xizmatiga keldik. Морозильник bilan xizmatimiz kimga kerak bo'lsa, bemalol shu telefon nomerlariga murojaat etaverasizlar. 99 942 29 83, 77 012 00 06 telefon nomerlari xizmat etaverasizlar. Ishini холодильник imiz. Yana uzatishini ham ko'rsatamiz. Hozir холодильник imizning harorati 9,4 bo'lib turibdi. Hozir qo'shdik. Yana buz oshadi. Suvlar ham muzlaydi. Xudo xohlasa, telefonlar murojaat etaverasizlar. Mana go'sht mahsulotlarini, suv, ne mahsulotimiz bo'lsa, qon kursingiz, havo qizdi. Xohlasangiz sovutib beramiz, xohlasangiz buzlatib desangiz buzlatib beramiz. Ishini harorati ham getirib beramiz, xudo xohlasa, ishi buzlatib. Ne xizmatlar bo'lsa, bemalol to'y olami, sadaqa olami, bemalol mana shu nomerlarga telefon etaverasizlar. Ish telefonlar hamisha ishlab turibdi. Biza xizmatda. Yani 9,4'e daha 8,4'e işte uş. 2 mont içinde. Az пока времени отдельно qo'shib berib ishlatib beramiz. Bemalol murojaat etaverasizlar, biza xizmatda.